Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim, hammalaringa salom. Mana bugun mana yangi karburator kelgan ekan tag'in. O'shanga hozir qo'yish etgan ekan, shunaqa bitta video qilib chiqarib bersangiz, tog'a dedi. Shunga iltimos qilishdan hozir keldim. Mana G'opirvoy ustadan bir so'rab ko'raylik. Buni natijasi qanaqa bo'lyapti? Endi men qo'yib yurpan yaxshi. Men o'zim maqtorsam bo'lmaydi. O'shaning uchun G'opirvoydan bir ustadan so'raylikchi. Natijasi qanaqa bo'lyapti? Qana mashinalar kelish kerak? Shuni bir so'rab olamiz. G'opirvoy usta, xullas, mana obunachilarimda damazlar ko'p, eski vipskadan bor, yangidan bor. O'shaning uchun mana bulturgi qishda qiynalganlar bor. O'shalar agar eski vipskalar ham bo'lsa, kelishsa bo'laveradimi? Shunga nima deysan endi mana shu eski vipska damazlar bo'lsa ham? Ha, endi bu misol eski vipska nimalarni karburatori, buni ichida havo qismoq originallari, havo yo'llari bo'ladi. Bu yo'llar mana unga o'xshab qatib bitib ketadi mana. Bo'ldi. Buni sudaganingiz bilan boshqa qilganingiz ochilmaydi. Ochilmaydi. Bari biznesni ko'p rasmiy bo'lmasam 2-3 kunda yana o'zgaraveradi. Bir qator ko'rsatib qo'ying. Mana qarang, mana erib, uji nima bo'lib ketgan mana. O'shaning hisobiga bu karburatorlar ko'paydi. Ko'paydi. Endi ma'lumlar yangi havo yo'llari ochiq. Xudo xolasa 3-4 yil xizmat qiladi bu karburator. Endi natijasi qanaqa bo'lyapti? Benzin yeyishini ayt bularga. Ha, hozir asosiy. Benzin yeyishi mana shu o'zimiz sinab bersak 5 ta yeyapti. Endi yuk bilan podyomli joylarga chiqqanda 7 tagacha yeyapti deb kelishyapti o'zlari. Ha, ikkitasida so'rab nima qanaqa bo'lyapti u bilsak, bo'yo bo'lmasa o'zlari telefon qilib, mashinaqa 7 tagacha yeyapti deydilar. O'shaning uchun biz 5 tadan 7 tagacha yeydi deb nima qilyapti? Aytilyapti. Aytilyapti. Haligi o'shani hisobini olishib oladi. Olishadi. Endi masalan ko'p yuk bilan, masalan podyomlikka, masalan tez yuradigan ham ko'pda, masalan yoshlar tez yuradi ana. O'shalarga demak benzin ishi dadiroq yurganda. Ha, 5 7 tagacha yiyapti. Hozir bu eski vipska damazga qo'ydilaringmi endi? Ha, hozir mana qo'ydik mana mashinalar. Mana bu ham umumiy yurmagan mashina ekan. Ha. Mana yurishi mana. Mana bu yurishi. Mana gaz otishlari bog'olasi. Yo'q, yurmaydi, xolasa. Ammo yo'q, qonuniy bo'ldi. Endi qotib xatiri turoqlik qilib, dizillari va ammo yo'q zo'r qilib, boqmaydigan qilib, yurmaydigan qilib xatiri bersak, xudo xolasa mazza qilib yinadi. Endi xudo xolasa, hurmatli obunachilarim, agar haqiqatda karburator sohasida qiynalganlar bo'lsa, mana bu qishki mavsum deymiz-da, hozir biz hammamiz qishki mavsumga tayyorgarlik qilamiz. Qishki mavsumga tayyorgarlik bu ham. Tayyorgarlikni bir yo'li. O'shaning uchun agar favqulodda zarurat bo'lsa, G'opirvoy o'zingizning nomeringiz, aytasiz, o'zingizning nomeringizni aytib qo'yar hozir masalan. Ha, mani nomerim 91lik. 91lik. 661 66 56. Shu nomer postoyanniy yoniq bo'ladi. Agar mabodo solyushinni bir yarim yotdi yo bir soat ag'bag'ini ololmay qolsam, ishda bo'lsam, ololmay qolsam, keyin yana qayta-qayta terisi olaman. Olada, yana bir marta qaytarib yuboring. Chunki 91lik 661 66 56. Ashu nomer postoyanniy yoniq turadi. O'zimning nomeri. Hurmatli obunachilarim, hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Asti mashinalaring buzilmasin. Sog' bo'linglar.